bismillahi rohmanir rohim abbosiylar xalifaligi mavzusidan boshlagan darsimizda davom etyapmiz bugun yigirma oltinchi oktyabr ikki ming yigirmanchi yil hali ham muqaddimadamiz abbosiylar davlatini tashkil topish va qulash sabablari haqida o'rganyapmiz o'tgan darsda zodagonlik haqida gapirdik ummatlarni qulatadigan narsa qur'onda sakkiz o'rinda kelgan bo'lsa hammasi malomat bilan kelgan narsa bu zodagonlik ekan yana shu mavzudan ba'zi qismi qolgan shuni o'qib tugatamiz musulmonlarga futuhot zamonlaridan keyin mollar mol dunyo oqib kela boshladi oyliklari oshib ketdi xizmatkorlari har xil tomonlardan olib kelinib ko'payib ketdi va qullar janglarda tushgan asr tushgan qullar va sotib olingan qullar hammalari xojalariga xizmat qilardilar va xizmat qilardi deganda shunchaki uy ishini qilish emas ular pul topardi masalan bir yuzta qul olib qo'yasiz sizga shunday ishlab daromad kelib turadi hech ish qilmaysiz siz ular ishlaydi masalan biri najor bir, e, biri temirchi yani biri dehqon ana shunaqa qilib mehnat qilib qullar hojalarini boqqan juda boyib ketgan hatto mana o'sha abbosiylar xalifalaridan ba'zi xalifalarda aytilinadi yoki amir sultonlar adudud davla deganlari milliondan ziyod daromadi bo'lgan oyiga million dinor million tasavvur qilyapsizmi dinor tilla tanga qayerdan buncha daromad oladi desangiz minglagan qullar olib tashlagan hammasi ishlab ularni yani shu hojalarini boqib o'tirishgan hozir mana kofirlar qanaqa qilib mana shunaqa qilib boyib ketyapti oddiy odamlarni ishchi qilib qo'yadi o'zi shunday o'tirib olib pul topadi kerak bo'lsa o'sha ishchilar qora ishchilar musulmonlar bo'ladi aksar holda aslida qadimda aksi bo'lgan mana shun musulmonlar boyvachcha bo'lib o'tiraverishgan kofirlar qullar asirlarni xizmatkor qilib ular pul topib hojalarini boqaverishardi ho'p endi bu bir tomondan yaxshi musulmon odamga masalan izzat xor bo'lib kofirni qo'lida hozirgidek ishlab yotmaydi musulmon kishi lekin bir tomondan yomon bu chunki odam taltayib ketadi semirib hech ishi yoqmay jihod desa qo'yay deydigan bo'lib qoladi din uchun bir kurash desa hech narsa yoqmaydigan bo'lib qoladi odamga qarabsizki ana shu qullar hojalariga shunday tamomiy rohatni to'la to'kis qilib berishdi ya'ni hech qilmay yeb yotadigan qilib qo'yishdida hojalarni mana bu narsa esa mahalliy xalqni uz yani o'z o'zidan ana shunaqangi zodagon ofiyatda yashashligiga olib keldi ular mol mulkini hammasini qullarga topshirib qo'ydi tasarrufinida ya'ni boshqarishda is ishlarni o'zlari bo'lsa shunday rohatda yashashardi shunda endi to'g'ri ba'zilarga bu foyda bo'ldi masalan ulamolarga shunaqa narsa foyda bo'lgan bir ellikta qul olib qo'ygan ulamolar qullari ishlab ularni boqavergan ular o'qiyvergan ana yani shundan ba'zi odamlar shunday tamomila ilmga berilib ketdida ko'p yaxshiliklar chiqardi yani mana bu yaxshi ulamolar shuning uchun ham aytdiku abbosiylar zamonida chiqqan tinmay kitob yozishgan masalan mujallat mujallat kitob yozishgan kitabul kitabulfunun yani kitab degan kitoblar o'sha abbosiylar xilofotida yozilgan sakkiz yuz mujallat kitob bir kunda bir kunda bo'lmaydi endi xo'p bir yilda bir mujallat yozsa ham qarang sakkiz yuz yil kerak bo'ladimi bir haftada bir mujallat yozgan taqdirda ham qancha vaqt kerak bo'ladi bunga boshqa ish qilmaganmi ular deysiz qilmagan rostdan ham qanday yashagan yani unda mana shunaqa qullari boqqan kimlargadir yaxshi yani bo'ldi mana shu narsa ko'p yaxshi ilmlar chiqarishdi işte. lekin kimlargadir e, muboh ishga sarflashga bu vaqtini sabab bo'ldi masalan kimlardir imorat e qurishga o'tib ketdi ya'ni shunday haligi yani, xurmakorlik arxitekturaga urg'u berilib mana o'zimiz tomonda ham jibla jibon qilib madrasalar -mese. qurish mashidlar qurish mana abbosiylar davlatida shakllanganda shular hammasi bag'dod masalan imoratlari bilan tanilingan xuddiki hozirgi kunda masalan dubay mana qorin to'qligidan hamma pulini shu imorat qurishga sarflab yotibdiku baland baland inshootlar qurishga ya'ni osmon osmonopar binolar ana yani, shunga o'xshagan narsaga sarfladi ba'zilar va ba'zilari bo'lsa fasodga qarab sarfladi bo'sh vaqtini ham pullarini ham havosi uni tortgan tomonga qarab izg'idi va balchig'ida hayvon balchig'ida u e, dumalagandek dumalashdi ya'ni maishatga berilib ketishdida bir ellikta joriyani olib kelib qo'yib oldiga o'ynatib ularni ho'pmuboh zarari yo'q ellikta joriyani olib kelib o'ynatish masalan agar bo'lsa hozir siz ham qilishingiz mumkin bu narsani lekin dinga e'tiborsizlik evaziga bo'lishligi yaxshi emas keyin odam olloh oyatda aytganidek yerga o'tiroq bo'lib qolishligi yaxshi emas tur bir harakat qil din uchun jihod qil kofir bosib kelyapti desa ey degan erinchoqligi tutib shunaqa bo'ladida odam ana shu şey yaxshi emas mana bu o'sha moddaparast odamlarni nazdida e, rivojlangan hayot ko'rinaveradi deyapti shuning uchun ham masalan dinni faqat dunyo uchun kelgan deb o'ylaydiganlar islom eng rivojlangan vaqti abbosiylar xilofatida deydi ular nimaga bunday deydi chunki din ularni nazdida dunyoni islohi uchun kelgan faqat ana shunaqa o'par binolar qurish maishat qilib yashash yes, odamlar hozirgi kunda ham shuning uchun ham eng yaxshi islomiy yurt qaysi desangiz ba'zilar turkiya desa ba'zilar malayziya deydi nimaga desangiz qara ertaga borsang deydi yevropadan qolishmaydi deydi rivojlangan hayot hamma narsa qulayliklar baland baland binolar deydi islomni nima deb o'ylaydi odamlar ana shu kofirlardan qolishmaydigan hayot berish uchun kelgan musulmonlarga deb o'ylaydi unaqa emas aslida shu fikrdagi odamlar keyin islom tarixiga nazar solganda ham islom deydi aslida payg'ambar zamonida deydi rivojlanmagandi roshidinlar zamonida ham rivojlanmadi deydi abbosiylar ham quruq janjal urushdan bo'shamadi deydi umaiylarde umaiylar ham qachon islom deydi natijasini berdi abbosiylar zamoniga kelib natijasini berdi deydi xuddiki undan avval natijasini bermagan ekan islom bu ana shunaqa chalab fahmdan chiqqan islom bu uchun kelmagan osmon upar binolar inshoot qilish uchun balki undan ogohlantirib kelgan islom ana shuni aytyapti ba'zi moddaparastlar nazdida o'sha xudorot sanaladi ya'ni rivojlangan islom deydi ular uni aytishadiki islomiy hayot eng cho'qqisiga abbosiylar zamonida yetdi deydi chunki ular rivojlanishni o'zini tushunchasi bo'yicha tafsir qiladi moddiy tushuncha bo'yicha ular faqatgina mana shu ilmiy rivojlanishga qaraydi masalan hali aytganimizdek uh, meditsina rivojlangani uh, matematika rivojlangani falakshunoslik rivojlangani ana shularga ular öler, ilm deb qaraydi ya'ni ya'ni rivojlanish deb qaraydi va obodonchilikka ular rivojlanish deb qaraydi fasodga ular rivojlanish deb qaraydi s hamma yoq osmon upar bino bo'lib ketib hamma yoqni yarim yalang'och bosib ketgan dubayga o'xshab ana shuni rivojlangan islomiy mamlakat deb sanaydi ular va ular mahalliy xalq shunday zodagon bo'lib yashayotganini rivojlanish deydi va boshqa tomonni e'tiborsiz qoldiradi uki qancha fuqarolar ya'ni kambag'allar qon qaqshayotganini evaziga bo'lyapti bu ya'ni masalan hozir odamlar orzu qiladi mana fransiyani parijga borishlikni orzusi almaniyani boshqa shunga o'xshagan britaniyani orzu qiladi yani, yani, lekin bilmaydiki nimani evaziga o'sha rivojlanib o'tiribdi o'sha shaharlar mana yerda bechora afrika millatlarini qon qaqshatish evaziga afrika millatlarni bor boyligini toshib ketishgan o'sha yerga buni tarix o'qigan odam biladi mana nima uchun italiyaga kelib olib e masalan italiyaa kelib olib umar muxtorlarga libiyada tinmay o'shalarga qarshi urushgan shuncha xarajat qilib chunki o'sha afrika davlatlarini boyligini tashib ketish uchun ularga shu chiroyli ko'rinadi kur davlatlarini deyapti rivojlangani lekin unutadiki kimni evaziga bo'ldi bu kimlar qon qaqshashi evaziga bo'ldi bu mana amerika amerika bo'lgunga qadar qancha o'sha kofir bo'lsa ham qizil tannillar qirib yuborilngan nimani evaziga bo'ldi u amerika amerika bo'lishligi rusiya nimani evaziga rusiya bo'lib o'tiribdi shuncha davlatlardan biz tomondagi mana sharq davlatlarini boyligini tashib ketgani evaziga bo'lib o'tiribdi uni qizig'i yo'q ularga deyapman o'sha tomoniga rivojlangan tomoniga qaraydi qancha fuqarolar bu yerda qon qaqshaganiga qaramaydi xuddi shunga o'xshash abbosiylar zamonida ham ho'p yaxshi rivojlandi lekin bechora man qullar ana shu xizmatkorlar qon qaqshashi evaziga ma'lum ma, ma, tabaqagina rivojlandi xullas tabaqaviy ajralish sodir bo'lib qolgan boyigham boyib ketaveradi yotgan joyida kambag'al bechorani hech qachon kosasi oqarmaydi faqat ishlaydi u shu tushuncha haligacha arab davlatlarida saqlanib qolgan mana misrda qarasangiz mana boyigan odam boyib ketaveradi oilada o'n kishi bo'lsa har bittasida kattadan bitta moshina bor lekin o'sha imoratni tagida haligi qo'riqchilik qilib yotgan bavvob deydi ana u uni bobosi ham bavvob bo'lgan uni navarasi ham bavob bo'ladi o'zgarmaydi u ana shu tabaqadan ko'tarilolmaydi olmaydi islomda bunaqa bo'lishini istamaydida islomda musulmonlar unaqa bo'lmaydi ya'ni islom uni xohlamaydi odam unaqa tabaqaga ajralib qolmaydi oshunaqa hayot rivojlangan hayot deyilmaydi yoki hozirgi kunda mana shu qatarda ham mana masalan dubayda ana shunaqa rivojlangan deb aytalnayotgan davlatlarda odamlar ey deydi bir amerikadek bo'lib ketibdi u davlatlar lekin oddiy ishchilarni qarang hayvondek yashaydi padvallarda yuz kishilar yotib bitta bir uyni ichida ustma ust bo'lib yotib ana yani shunaqa qiyin hayot bilan ishlaydi yani bir pul topib oilamni boqaman deb o'shalar bu kimni evaziga bo'lyapti ana shuni unutmaslik kerak va buni ortidan keyin ana shuning uchun fuqarolar harakati kelib chiqdi ya'ni, yani, yani kambag'allar qo'zg'olonlari joniga get, tegadid odamlarni oxiri borib borib bunaqa narsa kambag'allar oxiri dodlabyuboradi ya'ni va o'z o'zidan qarabsizki davlat quladi ana shunaqa qilib ya'ni abbosiylar davlati va mo'g'ullar mm zarbasi -hmm. ostiga tushdi keyin mana boyvachchalar o'zi qorinni qashlab yotganlar urushishga yaramagan mo'g'ullar bilan kambag'allarga urushinglar desa bizga nima deydi kambag'allar nima sizlarni endi biz boqib qo'yganimiz yetmagandek himoya ham qilib qo'yishimiz kerakmi deydi urushmaydi kambag'allarga nima zaril qarabsizki mo'g'illarni zarbasi osiga tushdashn va u ana shu zodagon hayotga erishgandan keyin mo'g'ullarga muqovama qilish ya'ni qarshi turishga kuch yetmadi chunki mo'g'ullar ma yerda chayir xalq bo'lgan it yotish mirza turish ularni hayotiga qarasangiz ya'ni hayvondek yashaydi uyi yo'q ovqat pishirish yo'q ilingan narsani olib yeb ketaveradi ular unaqa zodagon hayotga berilmagan bo'lgan mo'g'ullar bu bunaqangi odamlarni qarshisida bu zodagon hayotda yashab o'rganib qolganlar turib berolmaydi hech qachon ana shuning uchun aytishimiz mumkinki abbosiylar davlatini tarixi uni e, ichida paydo bo'lgan harakatlar va uni ichida qoyim bo'lgan davlatlar va u yerga yetgan zaifliklarni o'rgansak to'rt masalaga borib taqaladi buapti ya'ni abbosiylarni tiklanishiyu yiqilishligini sabablari to'rtta narsaga borib taqaladi birinchisi shiyalar va botiniy harakatlar ya'ni botiniylar mazhabi harakatlari e, abbosiylarni yiqilishiga sabab bo'lgan narsalardan biri aslia ularni tiklanishiga ham sabab bo'lgan lekin o'z navbatida yiqilishiga ham sabab bo'lgan ikkinchi sabab askarlar davlat qudratlariga ega chiqib olishi buni yuqorida ishora qildik masalan qullarni olib kelib askar qilib ular keyin martabasi ko'tarilib ko'tarilib oxiri davlatni boshqarib xalifani qo'yish olishgacha vakolatga ega bo'lib qolgan ikkinchisi mana shu abbosiylar yiqilishini sababi uchinchisi asabiyat kuchayib ketganligi ya'ni millatchilik sen arab men turk turklarga kun tegib qolgandan keyin ularga davlat tegib qolgandan keyin ular mana shunaqa qilib ajratishni boshlagan bu buyoqdan arablar ajratishni boshlagan biz arabmiz aslida biz bo'lishimiz kerak sizlar turksizlar haligacha shu narsani ta'siri davom etyaptiku haligacha arablar usmoniylar xilofatini yomon ko'radi ko'pchiligi iymonlilardan boshqasi va ularni zolim xuddiki islom davlatini yiqitib o'ziga davlat tiklab olgan odam sanaydi va haligacha shuning uchun ham qarasangiz saudiya turkiya bilan o'chakishgan o'chakishgan yoqtirmaydi millatchilikda bu e, to'rtinchi sabab moddiy rivojlanish ko'rinishlari kuchayib ketganligi ya'ni abbosiylar davlatini ichki tomondan yemirilib qulashiga sabab bo'lgan narsa endi biz mana shu to'rtta narsani hozir batafsil o'rganamiz yuqorida bu shunchaki ishoralar bo'ldi mana shu to'rtta narsani endi har birini alohida tafsilot bilan bahs qilamiz ana shunda abbosiylar voqeligi tarixi bizga ayon bo'ladi undan keyin o'sha batafsil avvalgi umomiylar xilofotda o'tganimizdek birma bir ularni xalifalari hayot tarzi ularni viloyatlari hodisa sodir bo'lgan hodisalari haqida keyin birma bir gapiriladi shundan birinchisi nima dedik abbosiylar davlati yiqilishligiga yoki tiklanishligiga sabab bo'lgan narsa shiyalar va botiniy harakatlar musulmonlar rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ahli baytiga har doim ehtirom nazari bilan qarab kelishgan hurmat qiladi ya'ni rasulullohni ahli baytini mana shu e'tibor nazarini siyosiy hayotga katta ta'siri bo'ldi ya'ni o'zimizdagidek mana ion buvonbuv qilib odamlar ahli baytni ko'tar ko'tar qilib shu siyosiy narsaga aylanib ketdi bu narsa asli ahli bayt kim ahli bayt birinchi o'rinda rasululloh sollallohu alayhi vasallamni amakilari abu tolibni zurriyotidan tarqalganlarga ahli bayt deyiladi ulardan ham islomga kirganlariga abu tolibni bolalaridan masalan ali birinchisi o'sha kishini zurriyotiga ahli bayt deyilnadi anhu ikkinchisi jafar roziyallohu anhu u kishini zurriyotiga shu ahli bayt deyinadi uchinchisi aqil va uni zurriyotiga bular hammasi aka ukalarda abu tolibni bolalari birinchi o'rinda ana shularda tushuniladi ahli bayt deyilganda keyin ikkinchi oila bor ahli baytda endi hozir bu abu tolibni oilasi bo'ldiyu ikkinchi oila u ham rasululloh sollallohu alayhi vasallamni amakilari abbosni oilasi u hozir bu narsani o'rganishimizn bizga keraklik joyi abbosiylar davlatini bo'linish sababi mana shu yerdan ketgan ikkalasi ham ahli bayt qarang rasulullohni ikkita amakilarini bolalari hammasi birinchisi abu tolibni bolalaridan tarqagan ahli bayt ikkinchisi abbosni bolalaridan tarqagan ahli bayt ana shu yerdan abbosiylar davlati ikkiga bo'linishni boshlagan abu tolibni bolalaridan xossatan ali roziyallohu anhuni bolalaridan tarqagan ahli baytlar aslida umaviylar zamonida abbosni bolalaridan tarqagan ahli baytlar bilan kelishib ish qilgandi umaviylarni yiqitish uchun lekin keyinchalik Abbosda ahli baytidan tarqagan ahli baytlar davlatga o'tirib olib abbosiylar xilofat tashkil topgandan keyin narigi abu tolibni zurriyatidan tarqagan ahli baytni siqishtirmagan ular kirishtirmagan ularni siqib chiqargan ularni davlatdan siqib chiqarmoqchi bo'lgan bu narsa ularga yoqmagan biz o'zi sizlarni biz olib keldik davlatga degan abbosiylar davlatni tiklashga. ana shuning uchun ikkala oila o'rtasida urush bo'lgan xuddiki mana umoviylar oilalarini o'rtasida ham urush bo'ldiku banu marvon bilan mobir roziyallohu zurriyoti o'rtasida masalan urushlar bo'ldi yoki o'sha marvonni o'zini bolalari o'rtasida qancha urushlar bo'ldi ana shunga o'xshash ikkita ahli bayt o'rtasida janjallar chiqqan ali roziyallohu anhuni ahli baytini tarafdorlikni asosan shiyalar da'vo qilardi abbosiylardan davlatni olib qo'yish uchun holbuki hammasi ahli bayt mana abbosni oilasidan tarqaganlar ham ho'p aslida abbos o'zlarini ukalari yoki akalari hamza bilan islomga kirgandi demak ki, hamza ham ahli bayt bo'lish kerak aslid to'g'rimi e, lekin hamza u kishi Sayyidu shuhada o'zlaridan nasl qoldirmadilar ya'ni qizlari qoldi boshqalari lekin mana e, bu abbosni zuriyati qolgan Ali roziyallohu anhu zuriyati qolganidek, o'g'il farzandlar zurriyod qolmadida hamza roziyallohu anhudan shuning uchun u kishi chiqib ketdi bunday ahli bayt tarzida bir shakllanib qolmadi ahli bayt asli lekin shakllanib qolmadi u kishini nasli masalan hamzaviylar degan gap kelmadi hech tarixda abbosiylar yoki alaviylar deganidek endi rasulullohni amakilaridan yana boshqa amakilar ham borku to'g'rimi hozir biz uchta işte amakilarni aytdik mana abu tolib keyingisi abbos keyingisi hamza anhu rasululloh sallallohu alayhi vasallamn boshqa amakilarini bolalari ham bor edi ular ahli bayt ularni o'z ichiga olmaydi masalan zubayr horis abu lahab deganlar abu lahab shu qur'onda kelgan abu lahab nimaga chunki bularni bolalari o'zlari islomga kirmagan bularni bolalarini islomi ham kechikkan judayam shunin uchun ularga ahli bayt maqomi berilmagan rasulullohni amakilaridan yuqoridagi asosan ikkita oilaga va ularni farzandlariga ahli bayt maqomi berildi ular kim dedik birinchisi abu tolibni zurriyotiga ali jafar aqilni bolalariga ikkinchisi abbosni zurriyotiga masalan abdulloh ibn abbos fatl ibn abbos qusam ibn abbos abbos zurriyotida bular hammasi yani ana o'shalarga xosatan keyin mana ahli bayt nomi berilgan lekin omma tan olgandi baribir ahli bayt deganda ko'pchilik ali roziyallohu anhuni zurriyotinigina tushunadi xossatan ali roziyallohu anhuni zurriyotidan ham rasululloh sollallohu alayhi vasallamni qizlari fotima roziyallohu anhodan bo'lgan zurriyotini tushuniladi shu tushuniladi odatda bizda ko'pchilik ana yani shu biz eshonmiz rasulullohni zurriyotidamiz oq suymiz ko'k suyamiz deb yurganlar aksari mana shu narsani ajrata olmaydi ular ko'pi ehtimol haqiqatdan ahli bayt bo'lib chiqishi ham mumkin lekin rasululloh salallohu alayhi vasallam zurriyotdan bo'lgan ahli bayt bo'lmaydi ko'pchilik aytdiku biz tomonlarga husan ibn abbos roziyallohu anhu borib qolganlar ohu kishini qabrlari o'sha kishini naslidan tarqab qolgan bizdagi ahli baytlar ko'pchiligi yoki haqiqiy ahli baytlar ham bordir lekin aytmoqchimanki ko'p odamlar ahli bayt desa o'ylaydiki o'zini rasulullohni naslidanman deb ahli bayt degani hammasi raslullohni naslidan bo'lavermaydi abbos zurriyodan bo'lishi ham şey mumkin ko'p Yani bu bilishni foydasi nimada desangiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamga tuhmat qilmasligingiz uchun o'zi rasulullohni naslidan bo'lmay turib men rasulullohni naslidanman deb ho'p juda bo'lsa agar inson shu darajada ishonsa o'zini ahli baytdanman deyish kerak lekin rasulullohni naslidanligiga aniq hujjati yo'qmi uni shunchaki ishon degan nomi rasulullohni naslidanligini bildirmaydi ommadan odamlarga shunaqa mashhur bo'lib qolgan deyapti ya'ni xosatan rasululloh sallohu alayhi vasllanig qizlaridan ali roziyallou anhunin tarqagan nasli ana shuni ahli bayt deyilish mashhur bo'lib qolgan chunki rasululloh sallallohu alayhi vasallamni nasli o'sha fotima roziyallohu anhudan boshqadan uzildi keyin endi yani ali roziyallohu anhuni ahli baytdi mashhur bo'lib ketgani sabablaridan biri alini rasululloh sallallohu alayhi vasallamga qarindoshliklari islomda sobiqiynlardan ekanliklari alloh dushmanlariga qilgan jihodlari tarixda yoshligidan rasululloh sollallohu alayhi vasallamga kuyov quday ekanliklari hatto shu sabablar uchun ba'zi musulmonlar u kishini xalifalikka ki haqlik deb o'ylab qoldi hattoki va u kishini bolalari ham u kishidan keyin xalifalikka ki haqlik deb o'ylab qoldi aslida bu so'z islom ta'limlariga teskari ya'ni bizda islomda qarindoshchilik bilan bu meros qolib ketavermaydi nubuvat yoki xilofot xilofot bu meros narsasi emas rasulullohni kuyovi bo'lsa yoki qarindosh bo'lsa olib qolaveradigan uni o'zini shartlari bor xalifani salohiyati taqvosi haqda quvvatliligi har qanday musulmonda bu shartlar topilinsa u haqli bo'laveradi xalifalikka rasulullohni qarindoshi bo'ladimi abu jahlni nasli bo'ladimi farqi yo'q musulmonmi u mana shu shartlar topilinadimi unda xalifalikka haqlik shuning uchun ham bu asos ana shu yerdan o'zi noto'g'ri ketdi demoqchi ya'ni rasulullohni qarindoshi shu bo'lishi kerak aslida rasulullohni nevaralari shular bo'lishi kerak qayerda aytibdi buni aytdilarmi rasululloh sallallohu alayhi vasallam biror joyda aksincha shunga harakat qilmaydigan zurriyotlari hasanni maqtab ketdilarku xalifalikni topshirib yuborganini hech qayerda demak rasululloh sallallohu alayhi vasallam meni naslim xalifa bo'lishi kerak demaganlar illo qiyomatdan avval chiqaydigan mahdiyni bashorati berilgan endi ollohni taqdiri bilan u ham o'zi harakat qilmaydi u b'lishi kerak halfa demaganlar rasulloh alayhi vasallam balki u o'zi xohlamay o'tirgan joyida olib kelib majburan bayat berishadi deganlar to'g'ri ba'zi ulamolar qurashiylikni shart qilgan lekin quraysh rasululloh sallallohu alayhi vasallamni nasli degani emasda u balki rasululloh sollallohu alayhi vasallam qurashni naslidanlar u katta qabila u quraysh aynan rasululloh sallallohu alayhi vasallam nasliga cheklanib qolmaydi bu endi bu kishi aytdilarki dalil yo'q qurashiy ajib bu narsa qanday dalil bo'lmaydi dalil bor min quraysh sahih hadis u imomlar qurayshdan bo'ladi deganlar biz uni imom mulofa kitobini shahida lekin tushuntirdik tafsilotini lekin qurashdan degani xullas rasululloh salllohu alayhivasallamni zurriyotiga cheklanib qolmaydi katta qabila masalan umaviylar ham qurashdan edi ular ham rasulullohni zurriyoti emas lekin qurashdan shunday qilib ali roziyallohu anhu usmon roziyallohu anhudan keyin xilofatni qo'lga oldilar buni o'tdik endi yana boshidan kelnyapti mavzuni zarari yo'q yani bu hodisalar yaxshiroq esda qoladi takror bo'ladi yani endi qanaqa qilib shiyalar kelib chiqqanligini tushuntiryaptilar hozir xullas usmon roziyallohu anhuni vafotidan keyin xilofatni ali roziyallohu anhu oldilar to'rtinchi xilofa roshidinlardan bo'ldilar lekin shom voliysi moyaib abu sufyon roziyallohu anhu bilan ixtiloflashdilar janjal qildilar roziyallohu anhu sabab usmon roziyallohu anhui qotillaridan shundan janjal chiqdi o'ldiramizmi o'ldirmaymizmi ushlash kerakmi qo'yib qo'yish kerakmi hozircha nima qilish kerak bularni o'tdik hammasini mana shu ixtilof ikki taraf o'rtasida haqiqiy kurashga borib yetdi oxiri oxiri shu kurash ta'siridan ali roziyalohu anhu qatl qilindilar havorijlarni bir boshliqlarini qo'lida abdurahmon muji degan havorij o'sha şey, havorijlar ham shu janjalni ortidan chiqdida e, umoyani kofir demayapsiz degan gaplar ortidan havorizlar moviya bilan tez deb ali roziyallohu anhga qarshi chiqishdi shni jamoatidan oxiri u kishini o'ldirishdi keyin senga emas moviyaga va ali roziyallohu anhu qatl qilinganlaridan keyin muhit moviy roziyallohu anhuni o'ziga qoldi uni ustiga hasan ibn ali tushib berdilar u kishiga xalifalikni roziyallohu anhu shunday qilib hijriy qirq birinchi yilda mana yani shu voqealarni amul jamoa deb nomlandi jamoat yili deb ya'ni ummat birlashdi ummuviylarga keyin musulmonlar nazari baribir shu hasan ibn aliga qarab turardi roziyallohu anhu u kishi chunki o'z zamonasini eng ahli fazli edi ya'ni fazilatlisi edi u kishi xalifa bo'lishi kerak deb o'tirardida baribir odamlar lekin u kishi hijriy elliginchi yilda vafot etdi zaharlanib o'ldirildi u kishi bunda ham umuviylarni aybdor qilindi o'tdik u kishidan keyin ukasi qoldi husayn ibn ali roziyallohu anhu o'sha asrni saidi edi u kishi va u kishi oxiri ana yani shu odamlarni gijgijlashi gıc bilan siz bo'lishingiz kerak siz bo'lishingiz kerak deb mana iroqliklar u kishini shiyalari gijgijlashi gıc bilan yazid ibn myaga qarshi chiqdilar natijada yazid ibn moviyani o'sha iroqdagi voliylari ubaydulloh ibn ziyod tomonidan karbaloda hijriy oltmish birinchi yilda qatl qilindilar husayn roziyallohu anhu u kishi bilan birga yigirma ikkita ahli bayt qatl qilinib ketdi eng sara sara yer yuzidagi ham xulqi ham xilqati jihatidan eng go'zal odamlar o'shanda mana tarixchilar aytgan xulqi jihatidan ham xilqati jihatidan ham ko'rinishi jihatidan ham ya'ni yer yuzidagi eng sara toza odamlar yigirma ikkitasi mana husayn roziyallohu anhu bilan u kishini hammasi ahli bayti o'sha yerda qatl qilinib ketgan o'zlarini bolalari Iı, aka ukalarini bolalari hasanni bolalari boshqani va boshqa yana u kishini ahli baytlari masalan amakilarini bolalari jafar ibn abu tolibni bolalari yana amakilari aqil ibn abu tolibni bolalari hammasi xullas ahli baytni bolalari yigirma ikkiasi husayn roziyallohu yani, anhu bilan o'sha yerda qatl qilinib ketdilar umoviylar tomonidan kim sabab bo'ldi bunga dedik shiyalar sabab bo'ldi ular chunki ana shularni hammasini kelinglar bizni oldimizga kufaga biz sizlarni kufa himoya qilamiz deb olib kelib olib keyin tum tariqia qochib ketishdi hammasi umaviylarni oldidan tashlab ularni hattoki ba'zilar umuoviylarga qo'shilib bularni o'ziga urishdi ahli baytga aytdik shuning uchun ham bular karbaloda o'zini o'zi darralaydi qonini chiqarib biz sabab bo'lganmiz shu ahli baytni o'limiga deb keyin ali roziyallohu anhuni farzandlari zurriyodlari keyin madina munovvariga qaytib kelib o'sha yerda yashashdi bildida u kufaliklar xoinligini shiylari shuning uchun tinchgina yana avvalgi rasululloh sallallohu alayhivsallamni joylari shu bobolarini yurtlari madinaga qaytib kelib o'sha yerda yashashdi umobiylar ularga sharoit qilib berdi oylik chiqarib berdi adolat qilib insof qilib ularga hech kimni urushmay so'kmay himoya qilib o'tirishligiga va'da berdi hammalari hidoyatdagi yaxshi odamlar edi lekin husaynni qatlidan keyin o'sha madina ahli ham baribir chidab turolmay bu narsaga xalifa yazidbn no miyaga qo'zg'olon qildi karbalo voqeasidan keyin bu qo'zg'olonchilarni bosish uchun shomdan bir qo'shin bosib keldi madinaga madinada ikki taraf o'rtasida katta jang bo'lib o'tdi ma'rakatul harro deyildi minglagan madinaliklar ulamolar o'ldirib yuborildi buni o'tdik xilofatida no bo'ldi bu ham o'sha yerda ham yana ahli baytdan ko'pi qatl bo'lib ketdi shahid bo'lib ketdi masalan abdulloh jafarni farzandlaridan ikkitasi shahid bo'ldi abu bakr va avunil as'or deganlar va bir muddatdan keyin ibn abu bayd as saqofiy degan odam chiqdi u ubaydulloh ibn ali ibn abu tolibni o'ldirdi ali rozilo anhuni o'g'li bu ham ubaydulloh ibn ali shunday qilib mana ali roziyalohu anhuni zurryoti ya'ni rasululloh sallallohu alayhi vasallamni zurryoti judayam jabr ko'rdi xullas kun ko'rmadi deyarli mana shu narsa sabab bo'ldi demoqchi xullas odamlar ahli baytga mazlum nazari bilan nazar solishligiga voy bechora ahlibayt kun ko'rmaydi bular hech deb hamma ularga rahmi kelishiga ho'p haqli ular rahmi kelinishiga lekin bu uchun ularga sig'inish kerak emasda endi shiyalarga o'xshab yoki endi ular xalifa bo'lishi kerak degani emasda bu qarz bir qo'ldan chiqmaydi deganidek ular indamay o'tirganda umaviylar ham ularga teginayotgani yo'q edi o'zi qachon ular qo'zg'olon qilardi keyin ummaviylar teginardi ularga agar qo'zg'olon qilmasa hech teginmasdi balki oyligini berib ishlatmay ularni kerak bo'lsa yedirib ichirib yashashardi ummoviylar hasan roziyallohu anhuga husayn roziyallohu anhuga katta oyliklari berib turilgan endi bu birinchi oiladan tarqagan ya'ni ali roziyallohu anhu zurriyotdan tarqaganlarni <coughs> bir qisman taqdiri bo'lsa ikkinchi zurriyot abbosni naslidan tarqaganlarchi abbos roziyallohu anhu naslidan eng mashhur farzandi abdulloh ibn abbos tarqadilar u kishini zurriyoti hammamiz taniymiz bu kishini katta mufassir tarjimoni qur'on rasululloh sallallohu alayhi vasallamni guvohliklari bilan qur'on tarjimoni bu kishi eng ilmli sahobalardan umar roziyallohu anhu u kishini yosh bo'lsada o'zini shu'ro ahlini majlisiga olgandi ilmli sahobalardan hech kim e'tiroz bildira olmaydigan darajada va u kishini u kishida hech qanday muammo bo'lmadi u kishi kerak bo'lsa ahli bayt bo'lsa ham ahli bayt bo'lishimiz kerak biz deb hech qachon to'polon qilmadi aksincha umaviylarga bayat berdi hatto abdulloh zubayrga bayat bermay umaviylarga bayat berdi abdumalik marvonga sababi fitna chiqmasligi uchun oqil odam edi u kishi lekin u kishini bolalaridan keyin yana boshlandi janjal u kishini ali ibn abdullah degan o'g'li ali ibn abdullah abbos ya'ni hijriy qirqinchi yilda ali roziyallohu anhu qatil bo'lgan kunda tug'ilgan bu kishi xulofolarni ya'ni abbosiy xulofolarni bobosi sanaladi bu kishi ajib ollohni taqdirini qarang shud abbosiylar davlati kimdan tarqalgan birinchi xalifasi kim ularni kimdan tarqalganini bildik birinchi xalifasi abbosiylarni abdulloh ibn muhammad ibn ali ibn abdullah ibn abbos abbosiylarni birinchi xalifasi abdulloh ibn muhammad ibn ali ibn, ibn Abbas. abdullah abbos demak abdulloh ibn abbos roziyallohu anhuni kimi bo'ladi u abbosiylarni birinchi xalifasi nevarasini o'g'li bo'ladi endi aytmoqchimanki ana shu birinchi xalifa bo'lsa abdulloh ibn muhammad ibn ali ibn abdulloh ibn abbos abbosiylarn birinchi xalifasi bo'lsa uni dadasi abdullohni da dadasi muhammad ibn ali ilmiy tomondan ilmiy tomondan siyosiy tomondan abbosiylar davlatiga asos solgan odam hop bu muhammadni da dadasi bo'lsa muhammadni da dadasi kim abdulloh muhammadni da dadasi abduloh abbosni o'g'li ali u bu. bu ali abbosiylar davlatini buvasi hisoblanadi bobosi bu, ya'ni birinchi bo'lib fikriy tomondan asos solgan odam Xo'p, shu odam qachon tug'ilgan ekan ali roziyallohu anhu shahid qilingan kun tug'ilgan abbosiylar davlatiga asos solganlarning bobosi ali roziyallohu anhu shahid bo'lgan kun nima demoqchiman bu de yerda qarang mazlumni duosini Alloh qanaqangi tez mustijob qilishligini tushuntirmoqchiman biz buni tamkin darslarida e, g'ulom darslarida qur'on qissalarida sharhladik bu narsani mazlum chinqirayotgan paytida zolimni yiqitaydiganlar tug'ilgan bo'ladi o'zi faqat masala vaqt tushunarlimi mazlum chinqirayotgan paytda Alloh haligi mustijob qilaman deganku mazlumning duosini o'shanda o'zi ish boshlandi faqat endi haligi qahramon osmondan tushmaydi-ku, ki, kinolardagidek ki taq osmon yorilib yerga yergatushib kelmaydiku hammayoqn changitib to'g'rimi? qahramonlar onadan tug'iladi u osmondan tushmaydi chaqaloq bo'lib katta bo'ladi qahramon bugunga qadar unga o'ttiz yil qirq yil vaqt kerak bo'ladi chaqaloq bo'lib tug'ilib qahramon bo'lgunga qadar lekin ana shunda ummat sabr qilish kerak mazlum qichqirdimi o'zi zolimni yiqitadiganlar tug'ilib bo'lgan o'zi ana shunda aytmoqchiman mana ali roziyallohu anhu qarang u kishidan ummaviylar xilofotni olib qo'yyapti zulm bilan bu zulm hech kim uni inkor olmaydi zulm bilan umoviylar xilofotni olib qo'yyapti u ki, yabdiler, hop, kulda, mas, Zekim, u kishi hattoki qatil bo'lib ketyaptilar ho'p mayli umaviylarni qo'lida emas havorijlarni qo'lida lekin baribir umomiylar ham zulm qildi u kishiga u kishini zurriyotiga zulm qildi o'shanda o'zi qarang umaviylarni yiqitganlar tug'ilib bo'lgan ekan o'zi ko'ryapsizmi ali roziallohu anhui qatl qilinib u kishiga jabr qilingan kunda umaviylarni yiqitadiganlar u yiqitadiganlariga asos solganlar tug'ilib bo'lgan u kim abdulloh ibn abbosni o'g'li ali ibn abdullah tug'ilgan o'sha kunda hop ali ibn abdullah umaviylarni yiqitdimi desa ummaviylar yiqitdi umaviylarni yiqitib ahli bayt xilofotini tiklashga birinchi o'rinda fikriy tomondan asos soldi bu odam uni o'g'li ali ibn abdullahni o'g'li keyin muhammad siyosiy tomondan asos soldi abbosiylar davlatiga keyin uni o'g'li abdulloh as saffof bo'lsa haqiqiy davlat tarzida tikladi abbosiylar davlatini birinchi xalifasi bo'ladi abdulloh ibn muhammad ibn ali ibn abdullah ibn abbos mana yani bu ajoyib bir ollohni siri shuning uchun ham hozirgi kunda ham mana qarang shuni tasdig'ini ko'rasiz bir zolim podshoh o'ttiz yil qirq yil o'tiradi podshoh bo'lib to'g'rimi qirq yil qirq yildan ellik yildan oshmaydi uni podshohligi odamlarga jabr qilgan paytda ko'rasizki keyin ana shu podshohlikka o'tirgandan keyin qirq yil o'ttiz yil o'tib uni o'zi yiqitadigan odamlar shakllanib bo'lgan bo'ladi nimadan ekan ana o'sha u uni zulmini boshlagan paytdagi zulmidagi mazlumlarni qichqirig'idan ekan allohni ajoyib bir taqdiri ana shunaqa sunani bu narsa mazlum qichqirgandayoq o'zi ish boshlanadi faqat vaqt kerak keyin bu kishi xullas mana <coughs> fikriy tomondan birinchi o'rinda shu birinchi bo'lib abbosiylar davlatiga asos solgan abdulohn abbos o'g'li ali ibn abdulla taqvodor yani, odam edilar u kishini hattoki shu darajada ibodatgo'yligidan sajjod deb laqablanardi tinmay sajda qiluvchi deb solih inson edilarda juda chiroyli kelishgan odam edi haybatli odam edi lekin o'sha umaviylar ularga zulm qilgan bu kishiga xosatan mana shu abduloh abbos o'gli ali ibn abdullahga zulm qilgan xosatan umaviylarni xalifasi al valid ibn abdul malik u kishini urib odamlar ichida sharmanda qilib sudrab mana shunaqangi xorliklariga sabab bo'lgan undan keyin hishom abdul malik u kishini qamab qo'ygan oxiri hijriy bir yuz o'n sakkizinchi yilda hozirgi iordaniya hududida qamoqxonada o'lgan u kishi lekin qarangki deyapmiz mana zulm hech qachon qolib ketmaydi yopiqligicha o'ldiryapti to'g'ri Şam ibn abdul maliklar qamoqda undan avval mana valid ibn abdul maliklar qamab lekin u kishini o'g'li va o'g'lini o'g'li keyin bularni ya'ni mana shu valid ibn abdul ibn abdul abdu o'g'illarini o'zlarini qamab o'ldiryapti ko'ryapsizmi zulm hech qachon qolib ketmaydi javobsiz albatta mazlum odam o'chini oladi shuning uchun doim aytamanku men bir ko'cha kuyda gohida sudralib yurgan odamlarni ko'rasiz to'g'rimi oyog'i yo'q masalan qarasangiz sudralib yuribdi kimlardir xor bo'lib haligi qo'pol qilib aytganda hozirgi zamon tilida bomish bo'lib yotibdi ko'chalarda itdek xor bo'lib bir odam kelyapti katta bir jipda haligi osilib bir nima ber o'lyapman deb yotibdi de, shunday bermay o'tib ketadi oldidan jirkib jirkib o'tib ketadi kerak bo'lsa ajablanasizmi shunda ajib deysiz qarang mana odam hozir bersa bu joy kamayib qolmaydi mana bu bechora xor bo'lib yotibdi deysiz shunga ollohni rahmi kelmaydimi shu xor bo'lib yotgan odamga mana ga katta moshinani berib qo'yibdi olloh qarang bir joyi kamayib qolmaydi shunga bur narsa berib ketsa hozir lekin ana shunda siz bilingki bandalarga ollohchalik rahmli emassiz siz bandalarga bandalariga sizdan mendan ko'ra olloh o'zi rahmli mana shu odam hozir ana shu xor bo'lib yotganini sababi ehtimol bundan bir avlod avval uni dadasi an shunaqangi jip minib yurgan bo'lgan hozir jip minib yurganda dadasi dadasian shunday xor bo'lib bu yotgan bo'lgan u bunga bir tiyin bermagan endi ana shuni o'g'li shu ahvolga tushib o'tiribdi mana xor bo'lib yotganini ham bir avlod o'tib ehtimol bolasiana shunaqangi jip minib yuradi katta moshinani minib yuradi keyin katta moshinani minib yurganda bolasi ehtimol ana shunday xor bo'lib itdek ko'chada bir so'm so'rab yotadi odamlardan hech kimga pul bermaydi tilkal ayyam degan Alloh. mana bunaqa kunlarni biz odamlar o'rtasida almashtirib turamiz siz shohsiz ehtimol ertaga bolangiz gado bugun bitta odam gadodir ehtimol ertaga uni bolasi shoh ana shunaqa kunlar almashaveradi hozir mana qarang umoviylar xalifalaridan Abdul Malik valid ibn Abdul Malik, Hisom ibn Abdul Malik abbosiylar xalifasini bobosini qamoqda o'ldiryapti ko'pemas oradan ikkita avlod o'tyapti shularni abbosiylarni bobosini nevaralari kelyaptida umaviylar xalifalarini qamoqqa tiqib chirityapti aylanishni ko'ryapsizmi chaa nafaqat qamoqqa tiqib chirtishgan balki abbosiylar xalifasi tiklanganda buni hali o'tsak kerak keladi inshaolloh ana yani shu abdulloh as saffoh deb nomlangan juda de qon to'kuvchi saffoh degani umaviylar xalifalarini jasadini qabridan chiqarib olib yoqib hochga osgan ko'chalarda sudrab yurgan jasadlarini o'lib ketganlarni tirigini ham emas hali qabrini chiqarib chiqolib qabridan olib hattoki mana shu ba'zi xalifalarini chiqarib olganda deyilgan bir qisman solihlarini o'shalarni ba'zilari chirmagan bo'lgan hattoki umomiylar halifalarni solihlari o'tdikku de bor edi baribir ana shularni ba'zilarini hatto jasadi chirmagan bo'lgan jasadi chirmaganlarini qaytarib ko'mishgan endi bir solih odam bo'lsa kerak bo'lib lekin ko'plarini qolganlarini olib yoqib jasadini e, suyaklarini olib uni sochib hamma yoqqa ana shunaqangi darajada qaytargan qarang bu nimadan hozir siz rahmingiz keladi bechora go'rda yotgan odamni qo'ymaydimi endi bu abbosiylar deysiz aslida rahm kelinishlik kerak bo'lsa allohni rahmi kelardi ikkanini o'radi odam ana shunaqa ular shunday qildi chunki qamoqqa tiqib o'ldirib Yani, ahli paytlarda abbosiylarni yani, ana shunaqa bobolarini qiynagan xullas mana shunday bo'lib abdulloh ibn abbos roziyallohu anhuni o'g'li ali ibn abdullohdan o'zi fikriy tomondan shakllana boshladi davlat bitta avlodda tiklanmaydi shuni bilib olaylik biz davlat bitta avlodda tiklanmaydi mana abdulloh ib abbosni o'g'illari ali ibn abdullah fikriy tomondan abbosiylar davlatiga asos solganligi uchun qamalib qamoqlarda o'lib ketdi u kishi uni o'g'li keldi keyin muhammad ibn ali ibn abdulla siyosiy tomondan asos soldi dedik keyin uni o'g'li keldi abdulloh ibn ibn abdul ali ibn abdilla u askariy tomondan haqiqiy abbosiylar davlatiga asos soldi uch avlodda ko'rinyapti natija uch avlodda mn bu kishi ya'ni ali ibn abdilla abbosiylar bobosi humayma shahrida turardi balqoda ya'ni ieordaniyada o'sha yerda qamoqda vafot etdi oxiri bu orada ikkinchi oiladan endi qarang hozir bu abbosiylar oilasidanku bu gaplar narigi ali roziyallohu anhuni oilasidan muhammad ibn hanafiyani ya'ni ali roziyallohu anhuni o'g'li muhammad ibn hanafiya shuni o'g'li ham bor edi bitta abdulloh degan ya'ni abdulloh ibn muhammad ibn ali ibn abu tolib ali roziyallohu anhni nevarasi bu kishini abu Hashim deb laqablanardi. u kishi shomga xalifa sulaymon Abdul Malikni ziyoratiga borgandi lekin yo'lda kasallanib ajali yaqinlashganligini sezgan shunda yuqoridagi abdulloh ibn Abbosning o'g'li alini o'g'li bo'lgan dadasi qamoqda o'lib ketgandan keyin uning o'g'li muhammad ibn ali u ham ummaviylarga shunday o'chakishib yurgan odam bo'lgan tabiiyda o'chakishligi dadasi ularni qamoqda o'lib ketdi chunki muhammad muhammadi ali bu haligi abbosiylarni birinchi xalifasini abdullohni dadasi bu siyosiy tomondan asos olgan dediku abbosiylar xilofotiga xullas ali roziyallohu anhuni navarasi bilan qarang abdulloh i abbos roziyallohu anhuni navarasi ikkita oila abbosiylar bilan arabviylar oilasidan ikkita oila bir biri bilan birlashyapti ummaviylarga qarshi ikkita mana ali rozizyllohu anhuni navrasi bilan abdulloh abbosni navarasi ya'ni abdulloh bilan muhammadlar birlashib umaviylar ziddiga amal qilishlikni boshlashdi ular banu mayani olib tashlashlik uchun nega buni sababi yuqoridagi ali rozizyalohu anhuni navrasi abdulloh ibn muhammad ibn ali sulaymon ibn abdul malik xalifani oldidan qaytgandan keyin yo'lda kasal bo'lib qoldiyu odamlar u kishiga aytganki sizni sulaymon malik tomonidan zaharlanibdi kimdir sizga zahar ichiribdi degan tabiiyki u yani, xalifani oldidan kelayotgan bo'lgandan keyin kim zahar ichirardi o'sha umoviylar zahar ichirgan bo'ladida shuning uchun kasal bo'lib qolgan yarim yo'lga kelib kelibuzaharlangansiz şey. deyishgan o'zi shundoq ham ichida umoviylarga nisbatan nafrati bor edi bularni alaviylarda ham abbosiylarda ham xalifani oldiga borgandan keyin zaharlanganini eshitib battar ularga umaviylarga nafrat qiligan shuning şey. uchun yo'lda nima qilgan endi bularga ko'zga ko'rsatsak ko'rsatmasak bo'lmaydi deb alaviylar bilan abbosiylar ikkalasi birlashyapti mana kimga qarshi umaviylarga qarshi ya'ni keyin bu abu hoshim aslida ya'ni aliroz anhuni navarasi abu hoshim abdulloh muhammad ibn ali bu kishi banu hoshimni ya'ni ahli baytni farzandlarini juda eng buyuki ham emas edi chunki u kishini otasi muhammad ibn ali ham rasululloh sallalloh alayhi vsallamni ririyatidan emas shuning uchun u kishni muhammad innan hanafiya deyilinadi yani bu kishi ali roziyallohu anhuni o'sha hanafiyadan bo'lgan bir ayoli cho'risidan bo'lgan o'g'li deyiladida yani ahli paytni sayidi emas xullas bular ali roziyalohu anhuni chu'risidan bo'lgan bolalari muhammad ibn hanafiya ham uni o'g'li abdulloh muhammad ham lekin kaysoniyalar degan bir toifa muxtor ibn abu ubayd as saqofiy degan bir zolimni atbolari ular o'zlari xilofot tiklash uchun ana shu odamlarni ali roziyallohu anhuni uh, muhammad ibn hanafiya degan o'g'lidan tarqagan zurriyotidan foydalanishgan mana biz o'tdik moviylar xilofotida haligi sigirni ustida ko'kargan guvalakka o'xshab urug'lagan muxtor ibn abu ubayd va uni atbolari kaysoniylar toifasi ana yani shu ali roziyallohu anhuni o'g'li ibn hanafyai ustida ko'karmoqchi tomirlanmoqchi bo'lgan bu bular ahli bayt alini bolalari yani bular ana shularni biz xalifa qilishimiz kerak deb o'zini maqsadi xalifalik bo'lgan aslida muxtar baytni yani ana shu abu hoshimga e, hamma e'tiborni qaratishgan ular abu hoshim ya'ni ai ai zurriyoti muhammad ibn hanafiyadan va ahli baytni saidi deb sanay boshlashgan shundanda yani biz aytdiku yuqorida o'zimizdagilar ham ko'pi men asulullohni zurryotimandeydi qanday qilib desangiz alini zurryotiman ali zurryoi bo'lsang rasullohi zuriyoti bo'lavermaysan muhammad ibn hanafiyani zurriyoti bor boshqa alini farzandlari bor roziyallohu anhu u kishi xususan banu umayya qo'lidan siyosiy maqsadlarga ko'ra zaharlanib qaytganliklari yani ana shu narsa ham juda katta ularga umaviylarga nafrat qilib ahli baytga odamlar rahm kelishligiga sabab bo'lgan xullas <small> ikkita oila birlashdi mana shunday qilib ummaviylarni xatosini ko'ryapsizmi mana qarang bir siyosiy muxolifni yo'qotaman deb siyosiy muxoliflar tomirlab ketishligiga sabab bo'lishdi shuing uchun ham odam mana shunaqangi siyosiy odam bo'lishni istasa juda yam ehtiyot bilan ish qilish kerak haligi muxoliflarga qarshi kurashish shuni bilib oling xuddiki rakka qarshi kurashishga o'xshaydi tabiblar rakka qanaqa kurashadi u juda judayam ehtiyot bo'lib ish qilish kerak rak shunaqa narsaki gohida masalan ayoli bor deydi erkagi bor deydi bir joyda odamni bir rak o'simta chiqsa uni agar bittasini kessangiz o'ntalab tomirlab ketadi to'g'rimi tabiblar biladimana shuni kesish mumkin emas deydi shuning uchun tomirlab ketadi hozir kessang deydi aytmoqchimanki siyosiy muxoliflarga qarshi kurashish ham ana shunaqa arzimas xato sizni o'zizni yiqilishingizga sabab bo'ladi hovli qilib odam gohida bitta siyosiy muxolif odamini o'ldiraman deydida de, minglagan siyosiy muxolif chiqarib qo'yadi orqasidan hozir umaviylar ana shunaqa qildi arzimas xatosi qarang mana ali anui navarasi abdulloh muhammad ibn hanafiyani zaharlab qo'yishgani siyosiy muxolif edida u kishi lekin indamay yurgan muxolif edi ertaga bu bir baloni boshlaydi deb h potadan avval chang chiqarib umaviylar zaharlab qo'yishdida buni natijasida ikkita ahli bayt oilasini birlashib umaviylarga qarshi kurashishligiga sababchi bo'lib qolishdi abbos roziyallohu anhuni zuriyoti bilan ali roziyallohu anhuni zurryoti ikkalasi birlashib bu ummaviylarni yiqitmasak bo'lmaydi bu deb unga kurashishga sababchi bo'lishdida haqiqatdan esa bular keyin ummaviylarni yiqitdi oxiri ana shu odamlar yiqitdi ali roziyallohu anhuni zurriyotidagi abdulloh muhammad ibn hanafiya bilan uni zurriyotlari bilan ya'ni yuqoridagi abbos roziyallohu anhuni nevarasi muhammad ibn ali ibn abdullah ibn abbos ana yani shularni zurriyoti birlashib uy yiqitdi oxiri arzimas siyosiy xato ana yani shunaqangi davlatlar yiqilishiga sababchi bo'ladi shuning uchun ham doim aytamiz biz mana kalla kesish bilan faqatgina kalla kesish bilan davlat tiklanmaydi katta siyosat kerak odamda mana aksincha kalla kesaverish bilan davlat yiqiladi mana qarang mana o'zimiz yaqin hozir tariximizda o'tgan yani, narsa islomiy davlat tiklashdi to'g'rimi davlat mana qancha mehnat bilan bo'ldi bu ozgina muncha mehnat ketmagan bu narsaga qancha odamlarni qoni to'kilishligi bilan qurbonliklar bilan tiklandi lekin quruq kalla kiysiz siyosat yo'qligi sababidan yiqildi bu davlatni tiklaganlar havorijlar emas edi ular ho'p havorijlar bo'lib ketdi keyin ular lekin bu davlatni tiklagan aslida ularni avvalgi izdoshlari zarqoviylar boshqalar solih odamlar edi ular hech qanaqangi havoris takfirchi odamlar emas edi bin ladin bilan ish qilgan odamlar ular alqoida bilan kelishib ish qilib o'sha davlatni tiklashgan lekin keyinchalik ana shunaqangi siyosat o'rniga quruq kalla kesaverish bilan yiqildi davlat ana shunaqa bo'lmaydi quruq kalla kesish bilan davlat tiklanmaydi aksincha bitta muxolifingizni mingta muxolifga aylantirib qo'yasiz ana shuning uchun ham aytamiz saro mullalarni saroy mullalarni kallasini kesaverish bilan ham davlat tiklanmaydi chunki uni qahramonga aylantirib qo'yib bitta salom bilan orqasidan mingta salom bilan chiqarasiz rak bular o'simta uni boshqacha siyosat bilan ish qilish kerak uni tirikligicha o'ldirish kerak uni tirik holda o'ldirish kerak ya'ni ma'naviy holda o'ldirish kerak uni ana shunda odam zarar qilmaydi shunday <shun anyway, qilib ali roziyallohu anhuni navarasi abdulloh ibn muhammad ibn hanafiya abdulloh ibn abbosni navarasi ibn ali ibn abdullahga borib shu xilofat haqida gapirganligi umaviylarni yiqitish haqida gapirganligi unga ham yoqib ketdi bu ya'ni abdulloh ibn abbos nevarasiga ham uni ichidagi umidlarini ham qo'zg'ab bordi bu uchun haqiqiy amalni boshladi bu o'zi otasi boshlagandi ya'ni muhammad ibn alini otasi ali ibn abdullah fikriy tomondan o'sha boshlagandi bu narsani lekin endi o'g'li siyosiy tomondan harakat qila boshladi abbosiylar davlatini tiklashga keyin aytdik bu yerga yana ularni shu ruh bergan narsa ularga payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni bashoratlari abbos roziyallohu anhu zurriyotdan davlat chiqishligini bashoratlarini berganlar hadislarda rivoyatlarda kelgan bu narsa ular ana shu biz chiqmasak kim chiqadi deb keyin harakatni boshlagan keyin bu orada ular ko'rayotgan tushlar mutavotir darajasida tushlar ko'ra boshlaganligi bu ollohni bir sunnati odatda bir davlat tiklanishidan avval o'sha davlatni tiklaydigan oila vakillari hammasi mutavotir darajada tushlar ko'radi umoviylar xilofotida ham bunga o'xshagan hodisalar sodir bo'lgan abbosiylar xilofotida ham bunga o'xshagan hodisalar sodir bo'lgan rivoyatlarda aytilingan qiyomatdan avval mahdiy chiqishligida ham mana shunaqa odamlar hammasi mahdiy haqida tushlar ko'rib tushlar mubashshirotlardan da hadisda rasululloh salllohu alayhi vsallam aytganlarkudeanlarinsonga xushxabar beruvchi narsalardan faqat mana shu tushlar qoldi payg'ambarlar yo'q endi musulmon odam yo o'zi ko'radi yo u musulmon kishiga ko'riladi kimdir tomonidan abbosiylarga mana shunaqangi bir davlat tiklashligi haqida tushlar ko'rishgan undan keyin masalan usmoniylar xilofotida ham bu narsa mutavotir shu yani usmon g'oziy o'zi uni otasi ertug'rul g'oziy uni otasi sulaymon shohlar tushlarida ko'rgan haqiqatdan yani ham shunaqangi bir davlati bo'lishligini ular keyin mana shu narsadan ruhlanib harakat qiladi odam olloh o'zi bu narsani mubashshirot qilib qo'ygan chunki shu narsalar keyin bularni ichidagi mana tumuhini ya'ni umidini yanada kuchaytirardi abbosiylar davlatini tiklashlikka ya'ni haqiqatdan shu narsani amaliy ko'rinishda boshlashdi keyin ular lekin bu aqlli odamlarda abbosiylar shuning uchun u kishi abdulloh abbosi nevarasi hozir muhammad ibn ali ya'ni o'zini nafsiga chaqirib odamlarni davlat tiklashni istamadi u ya'ni meni xalifa qilinglar deb chiqmadi demoqchi chunki bilardida agar bunday qilsa odamlar sen ham umoviylardan farqing yo'q ekansan taxt talashib urishyapsan dedi unga shuning uchun nima qildi bular davatni muhammad sallallohu alayhi vassalamni zurriyotdan rizoga beramiz dedi ahli baytdan rizo degan odam bo'lgan shiyalar haligacha ko'tar ko'tar qilishadi ko'p bo'lgan unaqan rizolar o'sha muhammad alayhissalomni zurriyotidan o'zi bu rizo degan kishi kim u ba'zilar aytganki yo'q shaxsiyat o'zi degan rizo degan shaxsiyat o'zi rizo ismli odam bo'lmagan o'zi u laqab u ya'ni muhammad alayhissalomni zurriyotidan kim rizo bo'lsa o'shanga beramiz xalifalikni rizo nima degani ya'ni butun ummat rozi bo'ladigan ummatni rozi qiladigan odam degani rizo degani ya'ni o'shanaqangi muhammad alayhissalomni ahli baytidan rizo degan odamga beramiz degan aslida keyin u rizoni kim deyishgan rizoni oxirida keyin ana shu abbosiylarni birinchi xalifalari yoki o'shani dadalarini o'sha rizo deyishgan ana shu xalifa bo'ldi mana man ba'zilar aytgan keyin chiqadi u degan mahdiyni laqabi deydi ba'zilar rizoni ollohu alam ba'zi ismliklari ham bo'lgan rizo degan abbosiylar yoki ahli bayt ismliklari ba'zilari laqabi bo'lgan bu xullas hozir mana bu abdulloh abbosni navarasini aqlliligidan siyosatdan qarang muhammad ibn ali shu abbosiylar xalifaligini e, boshchisi shu kishi o'ziga chaqirmayapti xilofotni men xalifa bo'lay degani yo'q muhammad alayhissalomni zurriyotidan ahli baytdan kim rizo bo'lsa o'shanga beramiz degan toki ahli bayt safini tarqatmaslikni istadi bu masalan abbosiylar bilan alaviylar o'rtasida janjal chiqib ketishi mumkinku alaviylar deganda biz hozirgi bir shiya toifasini nazarda tutmayapmiz a zurriyotini nazarda tutyapmiz ana yani shu janjalni oldini olish uchun ahli baytni ikkiga bo'lvemaslik uchun muhammad alayhissalom zurryotdan bo'ladi deyapti xalifa abbosiylar bizdan bo'ladi demaymiz deyapti kim ana yani shu rozi bo'lmaydigan odam bo'lsa muhama alayhissalom zurryotidan o'shanga beramiz degan lekin o'z navbatida o'zini nafsini berkitardi u ya'ni aslida ish bunday xontaxtani tagidan o'ziga chaqirish bilan bo'lardi demoqchi ya'ni xontaxtani ustidan oling oling qilinardi xontaxtani tagidan bering bering qilinardi daryoni tagidan suv so, oqadi deymizku ana shunga o'xshagan siyosat edi odamlarga yo' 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 men halifa bo'lmayman dedida lekin umidi bor edi o'zini endi bu narsa ayb emas chunki ali rozau xalifa bo'lish umidlari bor edi qarang mana moozanhu halifa bo'lish umidlari bor edi husayn roziyallohu anhu halifa bo'lish umidlari bor edi xo'p hasan voz kechib yubordilar to'g'ri lekin bu narsa demak umidi bo'lishligi insonni unaqani katta darajadagi bir munkar ish emas bu agar adolat bilan boshqarsa nima qilib umid bo'lsa sulaymon alayhisalom habli alayhissaloma deganlar menga saltanat ber deganlar agar demak odam boshqara olishlikni bilsa ayb emas yusuf alayhisalom podshohdan so'raganlar ber menga ana shunaqangi vakolatni deganlar nima bo'lganda ham mana shu zohiridan bo'lsa ham yo'q menga kerak emas deganligini o'zi aslida bitta katta fazilat men bo'lishim kerak deb to'polon qilmaganligi ya'ni voqelikda amal uni o'zini foydasiga ketardi deyapti ishlar hammasi unga bog'liq ya'ni boshqaruvchi o'sha edida xullas chunki abbosiylarni birinchi xalifasini dadasi hozir bu kishi abdulloh muhammad o'shani abbosila xalifasini birinchisi shu bo'ladi yani. shuni dadasi hozir bu yerda muhammad ib ali yani va da'vatni u kishi harakatlantirardi ya'ni e, siyosiy tomondan va davat tomondan odamlarga hammani boshqaradigan o'sha kishini o'zi edi ansorlarni u kishi boshqarardi ki xohlaganidek qilib va u kishi o'zini yanada tamiya qilish uchun ya'ni o'zini haligi berkitish uchun ketmon qilganda xullas qarang mana shu ham kuchli siyosatchi ekanligidan dalil u kishi umaviylarni qalbida yashagan ya'ni markazida iordaniyada humayma mintaqasida yashar edi nega chunki agar xurosonga ketib yuborsa kufaga ketib yuborsa madinaga ketib yuborsa umaviylar birdaniga u kishini orqasidan odam qo'yib kuzatardida ularni qarab bunga nima qilyapti deb o'ziga xalifalik to'dalayman deb tiklayman deb odam to'dalayaptimi yo'qmi ana shuning uchun birdaniga nima qilardi umaviylar izidan tushib kuzatardi u kishini ummaviylarni nazariga tushmaslik umaviylarni qalbiga xotirjamlik berish uchun ularni biqinida yashagan xuddiki mana men xotirjam bo'linglar hech ish qilganim yo'q men yuribman oldinglarda men deb shu darajada to'qiya bilan ish qilgan ketmon bilan ya'ni shu foyda berdi ana shu odam muhammad ibn ali ibn abdullah o'zini o'g'liga davlat tiklab berib ketdi umomiylar sezmay qoldi qarang qanaqangi maxfiylik bilan ish qilgan umaviylarni biqinida yashab turib o'g'liga abdullohga davlat tiklab berib ketdi umaviylar sezmay qolgan buni ana shuning uchun aytamiz inson bir joyda ish qilolyaptimi hamma kofirni nazarini o'ziga qaratib qochib ketib berkinib olmasligi kerak tushunarlimi modomiki ish qilolyapsimi ochiqda o'zicha qochib olmang eldan oldi haligi to'ydan avval novorach olib ish qi ochiq yuring qachonki ochiq yurishga imkoniyat qolmasa keyin qochib ketish kerak chunki odam qochib ketishligi bilan yashirinib olishligi bilan dushmanlarni qalbiga g'ulg'lar solib qo'yadi bu berkin olib nimalar qilyapti deb ich itini yeydi keyin sizni izizdan tushadi qattiq izlaydi bilishni istaydi işte sizni orqangizda kim turibdi qo'l ostizda kimlar bor nimalar qilmoqchisiz ich iti yonadi uni keyin qarabsizki jiddiy sizni izlay boshlaydi shuning uchun ham ochiqda yurib ish qilishga modomiki imkoniyat bo'lsa ochiqda yurib ish qilish kerak odam odamo'zicha qochib olib yo'q narsaga berkinib olmasliki kerak jiddiy xavf bormi keyin berkinish kerak abbosiylar ham mana shunday qilgan avvalda ochiqcha ish qilishardi keyin jiddiy xatar bo'lgandan keyin keyin berkinishgan ana shu ummaviylarni shubhasini qo'zg'amaslik uchun iordaniyada ularni kun o'ngida yashashardi lekin da, uh, da'vat poytaxti da'vat ya'ni da'vat markazi kufa edi o'sha yerda ahli baytchilar bordi chunki shiyalar mana hammasi hamma katta katta abbosiylarni da'vatchilari kufada yashashardi endi umoviylar xilofotida ya'ni bu voqealar va ahli bayt ansorlari ham ko'p edi u yerda shiyalar aytganimizdek lekin ular hech qaysisi bular amirlari yuqoridagi muhammad ibn Ali'ni oldiga kelisha ki, olmasdi erdaniega chunki umaviylarni nazariga tushib qolardida oldiga kelib ketishsa agar Illa katta katta da'vatchilar kelib turardi ya'ni ma'lumot topshirish uchun hisobot topshirish top uchun da'vat qanaqa ketyapti ansorlar qanaqa ko'payyapti odamlar kiryaptimi yo'qmi da'vatga ana shuni hisobotini topshirish uchun yoki yo'llanmalar olish uchun muhammad ibn aliy ibn abdullah abbos oldiga ular ana shu katta da'vatchilari kelib turardi ular ham faqatgina e, tojir shaklida o'tib turardi ya'ni xuddiki shomga e, tijoratchi bo'lib kelardida sekin yuqoridagi boshliq muhammad muhammadibn alini oldiga kirib undan yo'llanma olib hisobotlar topshirib ketishardi yoki baydil haromga hajga umraga ketayotgan kishi bo'lib yo'l yo'lakay kirib o'tishardi boshliqlarni oldiga aks holda shomga yaqinlasha olmasdi ahli baytchilar umuviylarni nazariga tushib qolishardi shunday qilib maxfiy suratda hoji umra bo'lib turib yoki ana shu tojir shaklida uchrashishardi boshliqlari muhammad ibn ali bilan va undan ta'limotlar olishardi qanaqa qilib da'vat qilish nima qilish kerakligini endi mana qarang davlat shunaqa tiklanarmikan ana shunaqangi qo'pol qilib aytganda bir g'orga kirib olib pismayyib tiklanarmikan davlat hech kimga indamasdan Ha, bu nodon saroy saroymulalar ularda haligi ko'r murutlari ko'rshapaliklar nimaga haqiqat mana shu haqiqatni haligacha tushunmaydi hali qarang islomiy davlatlar bo'lib turib ummaviylar davlatlari haqiqiy bir adolatliroq boshqa bitta davlat tiklanishligiga ana shunaqangi qilmasa erishib bo'lmagan hozirgi diktator tog'utlar zamonida maxfiy qilmay turib erishib bo'ladimi islomiy davlat tiklashga qaysi g'orda berkinib olgansan nimaga chiqmaysan yuzingni ko'rsatmaysan aytmaysan qayerdaligingni deyveradi tog'utlar hozirgi zamonda deyapmiz qarang avval umaviylar qo'ymaganda endi hozirgi zamonda tog'utlar qo'yib qo'yadimi tiklanishligiga odam bunchalik nodon no bo'lmaydida bu shuningdek yana bu abbosiylar davatini qoyin bo'lishligiga yordam bo'lgan narsalardan biri zayd ibn alining harakati tarqalishligi kufada zayd ibn ali kim zayd ibn ali ibn husayn ibn ali ibn abu Talib. ya'ni ali roziyallohu ning navrasini o'g'li bu kishi ham zayd ibn ali u kishi ham umaviylarga qarshi qo'zg'on harakatlarini qildi 122 yuz hijriy yilda buni biz o'tdik xilofatida, Hisom ibn Abdul Malik xilofatida bo'ldi bu kishining qo'zg'olonlari abu hanifa rhmulloh bu kishi haqida aytganlar men bu kishichalik o'z zamonasini faqihi va hozir javob va so'zi tili birroq odamni ko'rmaganman degan abu hanifa hh aytganlar bu kishi haqida ibn ali haqida ya'ni shomda abdu malik xilofatida chiqdi oxiri shom abdu malik u kishini qamab qo'ygan besh oy keyin u kishi iroqqa qaytib ketib iroqdan madinaga ketib keyin ba'zi kufaliklar u kishini kufaga kelishga targ'ib qilgan qo'zg'olon qilishga targ'ib qilishdi oxiri hijriy bir yuz yigirmanchi yillardan boshlab u kishi qo'zg'olonga chiqdilar va o'sha vaqtdagi umaviylar tomonidan qo'yilgan iroq yusuf ibn umar asaqofiy u kishiga qarshi urushdi oxiri u kishi qatl qilindi hijriy bir yuz yigirma ikkinchi yilda endi yani, qo'zg'olon u kishini uh, natija bermadi har doimgidek uh, bu kishini bobosi husaynni tashlab qochganidek kufaliylar bu kishini ham tashlab qochdi ibn alini tashlab qocishdi qatl qilindi husayn roziyauahu qatl qilingandek lekin qatl qilinib tincjhib ketsa qani edi qatl qilinishligi umaviylarni sha'niga yana bitta dog' tushirgan bobosini qatl qilganidek yazid ibn moviya mana zayd ibn alini bobosi husaynni qatl qilganidek endi bu hishom ibn abdul malika kelib husaynni nevarasi zayd ibn alini ham qatl qildi deb odamlar undan battar umaviylarni yomon ko'rib qolgan haligi aytganimizdek bu o'simta rak yana urug'lagan umaviylarga qarshi qo'zg'olon ya'ni odamlar chunki yana bir marta ishonch hosil qildi umaviylar zolim deb ahli baytga kun bermaydi bular deb ahli bayt yana bechoraga aylanib qoldi odamlar tabiiyki bechoraga rahmi keladi bechoraga kun berishmaydi deb so'ngra undan keyin u kishini o'g'li yahya ibn zayd qochib ketdi otasini qatlidan keyin afg'oniston yurtlarida qochib yashagan tog'i toshda baliq diyorlarida keyin uh, umaviylar u kishini ham qo'ymay ushlattirib kelgan o'sha baliq diyorlaridan hijriy bir yuz yigirma beshinchi yilda u kishi otasi qatl bo'lgandan keyin kofadan qochib ketgandi asli afg'onistonga lekin u kishi ham maxfiy suratda toshda qochib hozirgi zamonda aytgandek qaysi g'orda berkinib o'ziga chaqirib u kishi ham ahli baytni davlatini tiklashga chaqirib yurardi umaviylarni yiqitishga lekin umamiylar tomonidan u kishini qo'lga olindi so'ngra xalifa valid ibn yazid insof qilgan yani. e, e, işte, bu kishiga yahyo ibn zaydga ya'ni qo'yib qo'yioringlar buni meni oldimga kelsin degan lekin u kishi ham o'zi haligi bir nimadan otdan tushsa ham egadan tushmaydi deydiyu bo'lmaydigan ishni bir qayta qayta takrorlaadigan bir qaysarligi bo'lganda odatdan shunaqa ahli baytlarda umoviylarni xalifasi valid ibn yazid u kishiga yaxshilik qilib qo'yib qo'yibyuboringlar tinchgina meni oldimga kelsin gaplashaman deganda yo'lda kelayotganda yarim yo'lda bormayman xalifani oldiga deb umaviylarga o'sha yerda u kishini olib ketayotgan umaviylarga urushib o'lganicha o'sha yerda urushib qatl bo'lgan oxir otasi zaydib ali qatl bo'lganidek u kishini o'g'li yahya b zayd ham yarim yo'lda qatl bo'ldi bu kimni xilofatida vali ibn yazidni xilofatida bo'ldi bu yana bir salbiy fikr chiqishligiga sabab bo'ldi ummaviylarga ana bobosi husaynni o'ldirgani yetmagandek keyin dadasi zaydibn aliyni o'ldirgani yetmagandek endi o'g'li yahiyb zaidni ham o'ldirdi bu ummaviylar bu ular o'zi zolim ana shunaqa deb battar ummaviylarni sha'niga yana dog' tushdi yana ahli bayt maznun bo'lib qoldi odamlar ko'zida bechora bo'lib qoldi ya'ni aslida biz aytdik qarz ikki qo'ldan chiqadi ko'ryapsizku mana qarang ahli bayt o'zi ham tinch o'tirmagan hammasi qayta qayta ana shu bo'lmaydigan narsaga chiqaverishgan qo'zg'olon qilib shuningdek bu orada yana bir ahli baytchi chiqdi ahli baytdan biri abdulloh ibn jafar roziyallohu anhuni nevarasi abdulloh ibn ibn abdulloh ibn jafar kufada qo'zg'olon qilib chiqdi bu jafar ya'ni ahli paytda u kishi ham o'tdiku huni akalari al un, hijriy bir yuz yigirma yettinchi yilda bu yazid ibn al valid xalifaligida umumiylar xalifalaridan uni ham o'tdik biz keyin damashqqa ketdi u kishi kufadan chiqib banu hoshim u e kishini qasd qilib bordi ya'ni bu abdulloh ibn jafarni zurriyotiga boshqa o'sha banu hoshim zurriyotidan xususan abu abbos saffoh o'zi qarshi bo'lgan ya'ni abbosiylar bu alaviylar zurriyatdan bo'lgan abu Talib zurriyatdan bo'lganlarga bunga qarshi edi o'zi abbosiylar xalifasini birinchisi abu abbos as saffoh o'zi unga qarshi bo'lgan avvalidan ya'ni hali xalifalik tiklamasdan turib abu jafar al manzur degan bu ham shu ahli baytdan yuqoridagi abdulloh m abdullahga qarshi Abdullah bo'lgan va ularning amakilari abdulloh ibn ali ibn isoibali ham unga qarshi bo'lgan shuningdek banu umayyadan sulaymon ibn malik ham unga qarshi umar ibn suhay b abdulaziz marvon ham unga qarshi xullas ham umaviylar ham abbosiylar tomonidan bu abu tolibni zurriyodidan bo'lgan ya'ni jafr zuriyoddan bo'lgan kishiga qarshi edi bular u kishi avvalida mashriq tomonlariga g'olib kelib ega bo'lib oldi oxiri keyin umaviylar xilofotiga ularni eng oxirgi xalifasi marvoni muhammad o'tirgandan keyin bu kishi abdulloh mag'lub bo'ldi va xurosonga qochib ketdi ya'ni jafarni navarasi abdulloh keyin xurosonda u kishini hirot podshohi abu muslimul xurosoniy tomonidan qo'lga olindi aslida abu muslim xurosoniy ham abbosiylarn davatchilaridan bo'lgan lekin bu jafarni zurriyotiga qarshi bo'lgan ahlbayt bo'lsa ham abu o'zi u qo'lga oldi va osib o'ldirdi bir yuz o'ttiz birinchi yilda mana bundan keyin endi ahli baytni o'zini ichida ikkiga bo'linish boshlandi avval janjal faqat ahli bayt bilan umoviylar o'rtasida ediku endi ahli baytni abbosiylari bilan ahli baytni alaviylari o'rtasida janjal chiqa boshladi nimaga o'ldirasan deb abu musu muxrosoniy yuqoridagi jafarni navarasini abdulohim jafarni navrasini bo'g'ib osib o'ldirdi uni hijriy bir yuz o'ttiz birinchi yilda nimaga abbosiylarga bo'lishi kerak degan sen hozir davlati ikkiga bo'lyapsan o'zi endi tiklanayotgan davlatni degan aslida xalifa kim bo'lsin abbosiylardanmi alaviylardanmi umaviylardanmi xalifaga qarshi chiqish shar'iy joiz narsa emas hech qachon illo qachonki xalifa kofir bo'lsa yoki xalifa masalan esidan og'ib majnun bo'lib qolsa ana shundagina xalifani olib tashlash kerak bo'ladi kofir bo'lsa yoki esi kirdi chiqdi bo'lib olmay qolsa ya'ni jinni bo'lib qolsa lekin ana shu ishi mana hozir aytmoqchiki ahli baytda noto'g'ri bo'lgan hamma mana shu ishlari hatto husayn roziyallohu anhu qarshi chiqishligi ham u kishini nevaralari zaydibni ali qarshi chiqishligi ham u kishidan keyin u kishini o'g'li yahyobni zayd qarshi chiqishligi ham u kishilardan keyin mana abduloh jaffarni navorasi qarshi chiqishligi ham ahli baytlarni hammasi umaviylarga qarshi chiqishligi shar'iy mezon bilan olib qaraganda aslia yaxshi ish emas chunki umuviylar kofir bo'lmagandi ular birontasi esidan og'ib majnun ham bo'lmagandi lekin shunday bo'lsada deyapti ular o'zi noshariy ish qilgan bo'lsada axir ular ahli bayt degan bir mehr bilan ularga nazar solinishligi ularni mana shu ishidan odamlar ko'z yumib faqat narigi tomonni yomon ko'rishligiga sabab bo'lib qolgan ya'ni ummaviylarni yomon ko'rishligiga bularda ana ahli bayt bo'lardide baribir ana shu noshariy ish qilgan bo'lsa ham odamlar ularni bu ishini ko'rmay ularni bir mazlum sanab qolgan chunki odamzod fitratida o'zi shunaqangi narsa bor boshiga balo kelib turgan odamga rahmi keladi odam u nima ishlar qilib yuborgan bo'lsa ham endi o'sha boshiga balo kelib turgan bo'lgan odam ahli bayt bo'lsa undan battar rahmi keladi odam ana shunday qilib xullas odamlar rahmi kelib qo'shila boshladi demoqchi abbosiylarga ko'ryapsizmi zolim odam o'z ahmoqligi bilan o'ziga muxolif davlat tiklaydi chunki odamlarga zulm qilavergandan odamlar chirqillab chiqadi chirqillab chiqqanlarga keyin odamlar rahmi kelib boshpana beradi boshpana bergandan keyin ular bu zolimga qarshi davlatga aylanadi o'zimizda o'tib ketgan mana tog'ut mana shunday qildi mana qarang hammani urib tepib qamab zo'rlab odamlar tashqariga chirqillab chiqib ketishligiga sabab bo'ldi to'g'rimi ho'p tashqarigab chirqillab chiqib ketganlar keyin nima bo'ldi ularni siyosiylari muxolif partiyaga aylanib oldi turkiyada o'tirib shvetsiyada o'tirib boshqa joylarda shunaqangi ku borib boshqa davlatlar ularga da boshpanalar berdi siyosiy muxolif partiyalarga aylanib qolishdi to'g'rimi o'zlari işte, eshittirib chiqardi o'zlari mana muxolifni siyosiy muxolifni dindorlar esa mujohid bo'lib ketdi hammasi muxoliflarni to'g'rimi dindorlari mujohid bo'lib ketdi qarang mana ana endi davlatga xatar bor bizga xatar bor bir guruhi afg'onistonda mujohid bo'lib ketdi bir guruhi mana shomga borib mujohid bo'lib ketdi zulm sababidan bir guruhi siyosiy mujohid bo'lib hali turkiyada hali shvetsiyada hali boshqa joylarda siyosiy muxolif bo'lib haligacha tinmay harakat qilib yotibdi mana shu davlatga qarshi bo'lib ko'ryapsizmi odam nodonligidan ana shu taxtga o'tirgan odam nodonligidan o'z muxoliflarini o'zi yetishtirib chiqaradi zulm bilan ya'ni hozir abbosiylar e, umaviylar ham mana shunday qildi ahli baytga zulm qilaverdi zulm qilaverdi to'g'ri ahli baytni ham aslida sababi bo'ldi lekin o'ldirib yuboraerish kerak emasda endi shu uchun uy qamog'iga tiqib qo'yiladi bu bilan bunday bir murosa qilib ularni istaklari talablariga javob qilinadi ana shunaqa qilmasa bo'lmaydi o'zingni boshingga yetasan o'zing qarabsizki ana shu ularga zulm qilavergandan keyin odamlar voy bechora deb ahli baytlarni de ko'tarib ko'tarib qilib ularga bitta davlat yasab berdi odamlar agar odamlar ahli baytni yonida turmaganda hech qachon umaviylar yiqilmasdi qachonki odamlar ahli baytni yonida turdi abbosiylar davlatini yonida ana shu uchun keyin yiqildi endi buni ustiga xususan umaviylardan odamlar ham o'zi jabr ko'rib o'tirardi ularni da yeb ichishidan davlatni yeyishidan boshqasidan masalan xalqni oyoq osti qilishidan ahli bayt ana shu narsalardan sizlarni qutqaramiz deb chiqdi keyin odamlarga e bu yanada odamlarga yoqib ketdi ozodlik degan davolar masalan sizlarni zulmdan qutqargani keldik biz degan gaplar va islohga ana shu ummaviylar buzgan narsalarni isloh qilamiz biz deb chiqdi ular ana shu mehrlar abbosiylar da'vati shakllanishligiga muhitni tayyorladi xullas zulm davlatlar zavoli musulmon bo'ladimi u davlatlar kofir sistemadagi davlatlar bo'ladimi hammasini zavoli zulmda endi keyin abbosiylar o'zini ichida ixtilob chiqishligini sababi dedik abbosiylarni de ichida de o'zi alaviylar bilan bo'lgan janjallari ularni ya'ni ikkalasi ham ahli baytdan biri abbosni zurriyodi bo'lsalar biri yani ali zurriyoti lekin aytdikku aslida da'vat boshida chiqqanda abbosiylar biz bo'lamiz deb chiqmagandi lekin ular bo'ldi baribir oxirida bu narsa keyin ali roziallohu anu zurriyotiga yoqmadi yani ana shundan ular o'rtasida janjal chiqdi chunki alini bolalari o'ylardiki davatdan ularni ham nasibasi bor deb haqiqatdan bor edida faqat abbos roziyallohu anhui o'zlarini zurriyoti qilayotgan kliot, emas edida bu ishni ali zuriyoti ham qilayotgandi shuning uchun ham abbosiylar ishni işte o'ziniki qilib olgandan keyin xalifalikni hukmni ular egallab olgandan keyin e, ali roziyallohu anhuni bolalari u kishini shiyalari andi zurriyati, nasllari va yani tarafdorlari abbosiylarga o'z o'zidan muxolif bo'lib qoldi nimaga sizlar egallab oldinglar ikkalamiz kelishib qoyim qiluvdik-ku buni deb. haligi rizo qayerda qoldi rizo deyishgan rizoga beramiz deyishudiku qani rizo nimaga egallab oldinglar sizlar degan hammalari keyin alaviylar ya'ni al zurriyoti abbosiylarni ziddiga harakat qila boshladi bir tomondan ularga qarshi qo'zg'olon qilishardi boshqa bir tomondan ularga qarshi badnom qilib ularni har xil tuhmatlarni tarqatishardi ya'ni alaviy shiyalar yani roziyallohu a tarafdorlari u kishini zurriyotlari xususan shiyalar abbosiylarni yomoatlik qilib hamma yoqqa badnom qilib ularni avval qanday umaviylarni badnom qilishgan bo'lsa endi abbosiylarni badnom qiladi shiyalar shu gazanda toifada bular o'zi tarixda bular hammasi ali rozizyou ahuni zurriyoti shiya degani emas bu lekin o'shalarni ali anhui zurriyotini po'shpo'shlaganlar o'shalar shiyalar narigi tomonga ahli bayt bo'lsa ham o'sha abbosiylarga badnom qilib ularni hozir o'tamiz bularni hali abbosiylar xilofatida juda ku'rada turmaydigan gaplarni gapirishgan bir birini xotini bilan zino qilib e, yurgan mana shu otasini cho'risi bilan o'g'lisi zino qilib yurgan degan gaplar shunday bir faxsh davlat qilib tasvirlashgan yuzta ayolni yalang'och qilib o'ynatishgan raqs tushirib xamir ichib maishat qilib yotishgan degan darajada yani ana shunaqangi bir faxshlarni abbosiylarga tuhmat qilib tarqatganlar shiyalar bo'ladi xuddiki umaviylarga tuhmat qilib tarqatganlar ham ana yani shiyalar bo'lgandek to'g'ri shamolmas daraxt uchi qimirlamaydi deydi yani bu gapda jon bor ya'ni haqiqatdan abbosiylar ham umaviylar ham shahvatga berilganlari bo'ldi to'g'ri yuzlab joriyalari borlari qo'shiq eshitganlari masalan lekin bu degani ana shunaqangi fohishaxonaga aylanib ketgan degani emas bir narsa bo'ldi degani u sen aytgandek bo'ldi degani emas ana shuni doim takrorlaymizku biz masalan bir oysha onamizi qissasidan mana qarang bir o'zlari bitta sahobini tuyasiga minib kelganliklari hop tuhmatga sabab bo'ldi lekin endi bu degani bir narsa bo'ldi degani emasku mana shuni aytdiku olloh bir mo'min mo'minalar bir biri haqida bir gapni eshitsa yaxshi gumon qilsa bo'lmasmidedeb xullas bo'ldi degani haqiqatdan sen o'ylagandek bo'ldi degani yusuf alom qissasida kiyimini yirtib quvalashib yuribdi ayol erkak bir biri bilan bir narsa bo'lyapti bir, bir. rostdan ham lekin odamlar o'ylagandek emas kim kimni quvlayapti ayol yusuf yuz fayizsalomni yusuf yuzsom ayolni quvlayotguvdim shunday bordi yusuf yuzsalmni ustiga to'g'rimi bordi aslida esa voqea boshqacha edi ashunig uchun mana bu yerda ham abbosiylar to'g'ri shahvatparastlari bo'lgan yuzlagan joriyalarni olib o'tirganlari bo'lgan musiqa eshitib o'tirganlari bo'lgan ribob chaldirib lekin bu degani hammasini haligi fohishabozlik qilib yalang'och qilib o'ynatib yoki otasini chuvrisi bilan zino qilib yurganlari degan gaplar unaqa narsalar tuhmat kimdan bo'lgan bu hammasi shiyalar tomonidan yani ana shu buni badnom qilish uchun tarqatiladigan siyosat bu ya'ni va ularni ziddiga ana shunday harakat qila boshlashdi ularni keyin yana ziddiga qo'zg'olonlar qildi va ularni zulm bilan ayblay boshlashdi fasod bilan ularni tuhmat qila boshlashdi va ularni mazxara qilishga o'tishdi abbosiylar xalifalarini va ularni ishlarini ustidan kulishga o'tishdi buni o'z navbatida buni ta'siridan abbosiylar ham qara o'tirmagan abbosiylar ham o'zlarini siyosiy bir raqibi anhui farzandlari va u kishini tarafdori bo'lgan shiyalarni izidan tushishdi hammasi shiyalarni yo'qota boshladi ular ya'ni ularga qattiq qo'llikni boshladi ular ham ularni quvvin qilishni boshladi shiyalarni qo'zg'olonchilarini kattalarini e, azob berishni boshladi ularni yuragiga g'ulg'ula solishga o'tishdi ya'ni qo'rqitib qo'yishni ular ham abo ho'p to'g'ri ba'zida ba'zilarini ular rag'bat qilib rozi qilishni ham ya istashardi ya'ni pullar berib ularni ovozini o'chirishni istashardi shiyalarni ba'zilarini lekin qo'rqitishardi tahdid qilib qarabsizki buni ta'sirida abbosiylar ularni qu'g'in qilishligini ta'sirida shiyalar o'ziga o'zi bitta jamoa tu'day boshladi yana yangi bir muxolif jamoa tuza boshladi mana shundan aytasizda bu gazandalarni shiyalarni nima kerak sizlarga ahli bayt desanglar mana ahli bayt xalifa bo'lib o'tiribdi abbosiylar illoki shu hasan husaynni zurriotidan bo'lishi kerakmi nima qayerda aytibdi u gapni umaviyni umaviy desa abbosiyni abbosiy desa endi qayerdan bo'lar ekan har doim hasan husaynni zurriyotidan halifa shariat unga buyurmagan bo'lsa ana shundan bilasizki maqsadi ahli bayt emas ular maqsadi o'zi bo'lish fitnachilari bo'lgan shiyalarni o'zi xalifa bo'lishni maqsad qilgan shiyalar o'ziga o'zi jamoat tuzdilar ana shu ularga yetgan zararlardan keyin o'zlariga xos bir islomdan o'zgacha aqida tuzib oldilar ana shundan islom ikkiga bo'linib sunniy va shiyalar boshlandi abbosiylar shiyaemas edi hammasi ular abbosiylar sunniy edi umaviylarga o'xshagan shiyalar abbosiylardan ham ajrab chiqdi ular umaviylardan ajrab chiqqanidek va ular o'zlarini imomlariga masumlikni davo qila boshlashdi abbosiylar posiqmish kofirmish kerak bo'lsa ularni imomlari bo'lsa masummish agar husaynni hasanni zurriyotidan bo'lsa xalifalar ana shunaqa bo'lmasmish kim aytdi bu gapni husayn hasanni zurriotidan ham posiqlar bo'ladi kerak bo'lsa kofirlar ham bo'lishi mumkin ibrohim alayhissalom zurriyotdan chiqdi abulabham va olloh huzuridan xos jo'natilingan odam sanashardi ular shiyalar o'zlarini imomlarini ya'ni ana shu uchun xalifa bo'lsin xalifa bo'lmasin hasan husaynni zurriyotlarini birinchi xalifa ikkinchi xalifa o'ninchi xalifa o'n birinchi halifa deb saylab ketaverishgan ular mana hizbiylarga o'xshaydi shularni shu tomoni shiyalarni yo'q davlatga voliy qozi bir nima hamma narsani o'zlaricha tayinlab qo'yishadi shiyalar ham mana shunaqa qilib o'zlaricha imomlarni tayinlab qo'yishgan mana man bo'ladi undan keyin bu bo'ladi ular o'lib o'lib ketaveryapti ketaveryaptiyamki xalifa bo'lgani yo'q o'zlaricha ana shunaqangi ma'sum imomlar saylab qo'yishdi olloh o'zidan xos kelgan bular deb va ana o'shalar qur'on sunnatni tavilini biladi boshqalar bilmaydi deb ularga ana shunaqangi bilimdonlikni nisbat berishardi va keyin rasululloh sollallohu alayhi vasallamni sahobalariga tana qilishgacha o'tishdi bular chunki usmonni ana shular olib kelgan abu bakrni ana shular olib kelgan umarni ana shu sahobalar qilgan deb to'rtta beshta shu ali aza tarafdori bo'lgan sahobalar qoladi qolgan hamma sahobalarni so'kib haqoratlab la'natlab ana shunaqangi tana qilishga o'tishdi va keyin bu gaplarini eng yomon tomoni ahli baytdan islomda o'tgan haqiqiy katta bir alomlar ya'ni buyuk zotlarga nisbat bera boshlash masalan ali shunaqa bo'lgan husayn nevarasi zaynul obidin shunaqa bo'lgan uni o'g'li uni navarasi zayd ham shunaqa bo'lgan uni o'g'li yahyo ham shunaqa bo'lgan deb haqiqiy ahli sunna val jamoani ulamosi bo'lgan ahli baytlarga ham o'zlarini ana shu isqirt mazhabini nisbat bera boshladi ular o'shalar shunaqa bo'lgan deb hattoki ular o'sha ahli bayt namoyondolariga tuhmat qilib ularga nisbat berib kitoblar yozdi masalan ali roziyallohu anhuni kitobi bormish nahjul balog'a degan biz itmom kitobini sharhida e, muallif o'sha keltirgandi ana yani, shu ali roziyallohu anhuni ibratlari deb shuni ogohlantirib o'tgan dik ali roziyallohu anhu kitobi emas bu uhi shiyalar tuhmat qilib nisbat bergan kitob bu to'g'ri ichida yaxshi gaplari bor hikmatlari lekin ilmiy omonat jihatidan ali rozizlohu anhu aytmagan gapni u kishi aytdi deyish yaxshi emas aliu hech qanaqa kitob yozmaganlar ma indanamin kitob degan ochiqchasiga o'zlari aytgan bizda o'sha qur'ondan boshqa kitob yo'q deganlar ular nisbat berib ana shu ali roziyalohu anhuga hattoki suralar to'qib chiqarishgan masalan fotimai zahro surasi nurayn surasi hasan husayn surasi emis u uni ichida ana shu o'zlaricha ahli baytlarga fazilatlar gapirishgan gapirishgan boshqa bashoratlar ko'rgan tushlarini vahiy qilib sura qilib to'qiban u shiyalar kitob qilib yozib keyin kimni kitobi bu desa aliyni kitobi kimni kitobi desa husaynni kitobi hasanni kitobi va hokazo ana shunaqangi darajada tuhmatlar qilishdi nahjil balog'a degan kitob mana tuhmat tarzida to'qilingan xuddi shunday ahli baytga xos bir fih chiqarishdi bir shiya gapirib yotibdi aklul arnab layajuz deydi quyon yeyish nojoiz deydi nimaga desa chunki quyon kalamushlar oilasidan u hasharotlar turkumiga kiradi quyon hasharot deydi hasharot yeyish nojoiz biz ahli bayt mashabida deydi kim aytgan buni desa ali aytgan deyapti hasan husayn aytgan deydi qarangd de qiziq hadis turibdi quyon ushladik degan rasululloh slllohu alayhi vsllam zamonida anas roziyallohu anhudan quyon yedik degan hadis turibdi quyon endi qarang mayli hadisni taomas ekan ham deing quyon hasharat sen qanaqa kalla bilan fikrlayapsan fanda ham quyon hasharat hisoblanadimi zamonda kim quyonni kalamush deydi kalamush yeganday bo'lasan quyon yesang deyapti ho'p to'g'ri o'xshaydi ko'rinishi bir biriga kattarog'i o'shani lekin fanda bir olimlar ham o'zi buni hech qachon kalamushlar oilasiga mansub qilmaydi quyon pokiza hayvon o't yeydi u kalamushga o'xshab har bioni yeyvermaydi mol qo'yga o'xshagan bir pokiza hayvon u yana biri keldi nima deydi ul xubz la yajuz liannahu min deb fiqhida nonni pichoq bilan kesish nojoiz ekan bizga ham mana shu o'zbeklarga ana shunaqangi irim sirimlar kirib qolgan nonni unday qilma nonni bunday qilma agar quron tursa non tursa quronni bos nonni bosma shu shiyalardan kirib qolgan ana shunaqangi aqidalar nonni pichoq bilan kesish mumkin emas ekan nonni xorlash bo'lar ekan u nima qilish kerak ekan desa qo'ling bilan uzib uzib yeyishing kerak uni deyapti nonni xorlama deydi so'yib uni pichoq bilan deyapti qarang ana shunaqangi gaplarni ahli baytga haliga hasan husayn roziyallohu anhuga nisbat berishgan bular to'qib ya'ni ular bari bunaqangi maynaozhiliklardan jafar sodiqqa nisbat berishadi ko'p imom jafar jafr degan imom jafar jafr degan ho'p imom jafar ulamolardan bo'lgan to'g'ri lekin bunaqangi bir maynavoslik patvolarni beradigan ulamolardan bo'lmagan haqiqiy ahli ilmlardan bo'lgan hammasi bu uydirma tarzda to'qiligan xullas mavzu davom etar ekan hali keyingi nimalarda mavzularda abbosiylar davlatini qay darajada tuhmatlar tarqatib ularni haqqiga bu shiyalar ularni qanday darajada ayblovlar bilan ayblaganligi bular tuhmatligi haqida gapiriladi maqsad bu gaplardan xullas hozir biz abbosiylar davlati shakllanishi haqida mavzularni o'qiyapmiz va yiqilishligi bo'linishligi haqida mavzularni inshaalloh keyingi darsda mana shu shiyalarni abbosiylarga qilgan tuhmatlari haqida mavzudan davom ettiramiz allohu alam